Dashkola yo'nalishi o'rta magazinda joylashgan hovlimiz sotuvga qo'yildi. Batafsil ma'lumotni video davomida berib o'taman. Bu uyumuz 8.5 sotuqdan oshiqroq bo'lib, umumiy olganda 8 dan ortiq xonalarga ega. Ko'rib turganingiz bu tomonda yana uy dahliz hamda yana bir xo'jalik uchun uy dahliz qilingan. Undan keyin bu tomonimizda yozgi oshxona, ovqatlanish xonasi hamda uyimizda yana bir e'tiborli tomoni har bir uyimizning tepasida mana bunday cherida, ya'ni 2-chi qavatda joylashgan dahlizlarimiz bor. Qismda birinchi qavatda to'liq omborxona sifatida foydalanadi. Qani istasangiz xona sifatida ham foydalanishingiz mumkin. Biroz oldin ko'rgan joyingiz esa tandirxona hamda yozgi oshxona. Qo'shimcha ikkita podvali ham bor. Podvallarimiz umumiy hajmi 60 metr kvadrat. Kommunal tarmoqlari keladigan bo'lsak, elektr bor, ichimlik suvi ham bor va qo'shimchasiga ariq suvi ham o'tgan. Uyimizni narxi egalari 100 ming so'rashyapti. Mana bu yerda telefon nomerlarini qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqib, kamini so'rashingiz mumkin. Unutmang, Namangan uylarda qoling.